Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz, tinchmisizlar, omonmisizlar, akalar? Xo'p, 2026-yil ishlarimizni boshlab oldik, 3-dekabrdamiz. Namangan Toshbuloqda bitta obyektimizni tamomladik, Xudo xolasa. Katta ustunlar bilan juda ham bir chiroyli ko'rinishga keldi. Albatta taglari sokol kafel ishlari bo'lgandan keyin yana ham o'zini ko'rsatadi, Xudo xolasa. Xizmatlarimizni vodiy bo'ylab tashkil qilganmiz, kanalda yangilar uchun. Toshkent viloyatigacha olib borib o'rnatib beramiz. Ayni paytda ko'rib turgan fasonlar 1 metri 400 mingdan 450 minggacha qilinadi. Materialni firmasi, yuqa yoki qalinligi, joyingiz katta kichikligiga qarab plyus-minus bo'ladi narxlar. Albatta telefon qilganingizda kelishiladi. Telefon raqamlarimiz ekranda bo'ladi. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. O'zimiz olib borib o'rnatib beramiz. 1 metri 450 ming so'm ichida material usta haqi dastavka va 10 yil garantiyalari yotadi, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xizmatdamiz.